assalomu alaykum, assalomu alaykum qadr baland qadrdonlar, bormisiz, omonmisiz, sog'u salomatmisiz? Bir donishmand aytgan ekan, dunyoda ikki toifa insonlar bo'ladi. Ularning birinchisi baxtiyor insonlar, ikkinchi toifasi baxtsiz insonlar. Baxtiyor insonlar shunday insonlarki, ular yeydi, ichadi va ekadi. Baxtsiz insonlar esa yig'adi, teradi, alal oqibat tashlaydi-yu ketadi. Biz bugun ijodiy jamoa bilan sizga faqat va faqat yaxshiliklarni, ezguliklarni ilinishga harakat qilamiz. Buning uchun Umidaxonim Xo'jaqulova ijodiy jamoa tayyormi? Albatta, Nozimxonim, ustozimiz Vohidova bilan birgalikda bugun tongni qaysidir ma'noda muxlislarimizni tongini, bugungi dasturni go'zallikka burkashga harakat qilamiz. Assalomu alaykum biz uchun qadrli bo'lgan azizlarimiz. Yana bir yangi tong muborak bo'lsin. Orzu maqsadlarimiz sari otayotgan va albatta bugungi kunni bizga taqdim etgan Yaratganga ming shukrlar bo'lsin deymiz. Bugun 20-avgust sanasi, haftaning seshanba kunida albatta o'ziga xos bir bayramlar bor ekan. Qaysidir ma'noda ba'zilar rasmiy, ba'zilari norasmiy. Butun jahon dangasalar kuni sifatida qarshi olinar ekan ushbu kun. Ya'ni bu aynan o'sha dangasalar uchun belgilangan kun emas ekan. Shunchaki o'zingiz dam olishingiz shartligi, qachondir o'sha ishdan charchab qolgan, xorigan, o'sha tolgan paytingizda o'zingizga dam berishingiz maqsadida ham ushbu kun tashkil etilgan ekan. Bundan tashqari aynan bu kun butun jahon chivinlar kuni ham ekan. Bu o'sha chivinlar qaysidir ma'noda insonlarni chaqadi-ku, mana yozi bilan ko'pchilikni bezovta ham qildi. Shuning uchun mana olimlar shu kunda bir kashfiyotni amalga oshirishgan ekan, ya'ni chivinlarni urg'ochisi ayollari chaqar ekan faqat. Qoyil. Hattoki chivinlarni ham ayollar chaqar ekan. Voy, gapiradi. Ayollarni hammasi shirin so'zlar guldastasini berishadi turmush o'rtoqlariga. Ayollarda unaqasi yo'q. Eng zo'rlari. Va yana bilasizmi, Umidaxon, dangasalar kuni deb e'lon qildingiz. Aslida biz dangasa deb ataydigan insonlar behad iqtidor sohiblari bo'lishadi. Agar tarixga nazar soladigan bo'lsak, katta-katta kashfiyotlarni qilganlar ham ana o'shalar bo'ladi. Masalan, avtomobil imperiyasining qiroli Genri Fordni yaxshi bilasiz. Albatta. Aynan o'sha inson ham yalqov dangasa bo'lib, kabinetida yalpayib yotarkan, lekin avtomobil sohasi haqida so'z borganda iqtidori uyg'onib ketarkan. Demak, ularni uyg'otishni ham bilish kerak. Farzandlaringizni dangasa, yalqov, ishyoqmassan deb urushmang aslo. Aslida ularda siz bilmagan yashirin qobiliyatlar bo'lishi yashirin qobiliyat bor. Aziz ota-onalar, unutmanglar shu fikrlarimizni. Albatta, bugun dasturimizga kelgan ijodkorimiz esa mutlaqo bu sifatlardan yiroqlar, chunki ularning energiyasi, ularni o'sha sahnadagi xatti-harakatlari sizni erta tongdan orzular uchun uyg'otishga yetarli bo'ladi. Aynidan biz muxlislarni ko'p kutirmasdan musiqiy ohanglarga burkasak, omon-omon studiyasini qarshi emasmisiz? Albatta, kayfiyat beraylik, kayfiyat beraylik, uyg'otaylik, hamma raqsga deb chorlaylik. Albatta. Bugungi kunda yoshlarimizning sevimli ijodkoriga aylanib ulgurayotgan ijodkor, betakror qo'shiqlar muallifi, hit qo'shiqlar muallifi yaqinda bir mukofotni qo'lga ham kiritdilar. Umid uchquni ko'krak nishoni sohibi, Qirg'iziston marvaridi ordenini ham qo'lga kiritdilar. Bu haqda suhbatlashamiz albatta. Boburbek Araboyevni omon-omon sahnasiga taklif etamiz. Marhamat. Yagana qizsan yagana, yalan mı sözler yalan mı? Canana qızsan canana, yürekke otlar salan mı? Yagana qızsan yagana, yalan mı sözler yalan mı? Canana qızsan canana, yürekke otlar salan mı? Azmanda kuşlar uçadı, yarım boynumdan uçadı. Ayday nurlanır, yürekke mehren saçadı. Azmanda kuşlar uçadı, yarım boynumdan uçadı. Yanım
shara shara dili dili para dili dili para paraladın dilleri yara yara gulli kara yazadı mı meni meni shara shara asmanda kuşlar rucadı yarım boynumdan kucadı yanımda ayday nurlanır yürekke mehrin saçadı asmanda kuşlar rucadı yarım boynumdan kucadı yanımda ayday nurlanır yürekke mehrin saçadı. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xayrli kun. Xush ko'rdik. Assalomu alaykum ustoz. Uyg'otib yubordingiz hammani. Gapirmang. Kela qoling. Assalomu alaykum. Kerak ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush ko'rdik. Buncha yerga qayerdan bizni ko'rib turganlarga sirini aytib bitta salomlashib oling. Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan qadrdon muxlislarimiz, aziz bizni kuzatib turgan MyWay telekanali orqali barcha qadrdon muxlislarimizni hamda omon-omon ko'rsatuvini hamma ashaddiy muxlislarni bugungi xayrli tong bilan avvalambor muborakbod etib qolamiz albatta. Rahmat. Bu energiya o'zi eng birinchi navbatda ashuladan. Ha. Bizani ashulamizni, bizani temka bu o'ynamasdan turishni iloji yo'q. Imkon yo'q. Shundagi. Siz o'sha-ku degim keldi. Nega deng? Nimaga? Mashinada yurganda radiodan yoxud biror joydan yangrab qolsa doim eshitib yuraman, o'zingizni endi ko'rdim. Rahmat. Siz o'sha-ku degim keldi. Nazarimda bu gendan ham o'tgan. Yo'q, albatta. Onangiz, dadangiz shunaqa olib. Adam shunaqa. Yaqinroq tanishamiz. O'tgan gal kelganingizda juda qisqa suhbatlashgandik va bunga ancha bo'ldi, 1 yildan oshdi. Shuning uchun biz ota-onangiz haqida ham ma'lumotlar bermoqchimiz. Ular asli kasblari qanday? Hozir tongdan bizni tomosha qilib turishibdi. Faxrlanishadi sizdek farzandlari borligidan. San'atga aloqador insonlarmi? Yo'q, men o'zi adam shofyorlar. Onam haydovchilar. Lekin adam shofyor bo'lganlari bilan endi hozir yoshlik paytlarimni eslasam, baribir san'atga qiziqqanlarda. Men yosh paytimda adamni e'tibor bo'lmaganlar. Yonida yurardim, misol uchun boshqa viloyatlarga, boshqa tumanlarga shu xizmat safarlariga chiqqan paytlar yonida chiqardim. Yonida borgan paytlarimda o'sha u paytlari mashinada kasetalarni qo'yib, o'sha hindcha ashuralarni birgalikda xirgoya qilib chukidi. Eslaylik, eslaylik, dadangizdan ayni daqiqalarda ko'rib turib, o'sha damlarni eslagilari kelyapti, to'g'rimi aka? Yodingizda bormi hindcha qo'shiqlardan? O'sha ko'pincha Bobbi filmidagi ashular mashhur bo'lgan. To'nahi. O'sha ashularni eslaydi. Biz ham paxta dalalarida yurganimizda shuni aytib yurardik, dadangiz bilan demak biologik tengdoshimiz qalban siz bilan baravarman. To'ppa-to'ri, to'ppa-to'ri. Inson necha yoshda bo'lishdan qat'iy nazar uni qalbini yoshi o'zgarmasligi kerak ekan. Ana shunda o'sha siz o'zingizdagi yoshlikni va yoshlikning kuch qudratini saqlab qola olar ekansiz. Mutaxassislar ham yaqinda shunaqa bir tadqiqot qilishdi. Inson necha yoshga borishidan qat'iy nazar o'sha 7 yoshli bolakayni qalbi unda saqlanib qolar ekan. To'ppa-to'ri. Shuning uchun ba'zan yoshimiz katta bo'lganda nima uchun yoshi kattalar ham ba'zan xafa bo'lib qolishadi, nega tushunishmaydi deymiz, yoki ba'zan erkaliklar qilib qolsak atrofdagilar biroz noto'g'ri o'ylashadi, noto'g'ri talqin qilishadi, lekin qalbimizda o'sha bolakay necha yoshga borsak ham yashar ekan. Faqat Umidaxonim, uni saqlab qolish kerak. Mutaxassislar aytishadiki, inson organizmidagi hujayralar har 11 oyda o'zgarib turadi. Ana. Bu qarilik ayyomi, keksalik ayyomi emas, aksincha donishmandlik, kuch-quvvat mag'ziga to'la damlar.
To'ppa to'g'ri. Dadangiz, onangiz hozir qarab turibdilarmi? Qarab turibdilar. Siz o'zingizga xos qiliqlar, xislatlaringiz haqida aytishdi. Juda ham to'polonchi, urushqoq bola bo'lgan ekansiz. Urushqoq bo'lmaganman. Ko'pincha endi bizda oilamiz shunaqa tarbiya berilgan. Har bitta joyda odobli bo'lgan. Gapirgan gapingni o'ylab gapirgin. Onam ko'p aytadilar, "Bolam" deydi, "Sanat tilingdan yaxshi gap ham shu tilingdan chiqadi, yomon gap ham. O'shaning uchun" deydi, "birovning ko'ngliga azor bermagin" deydi. Bizochi shu yomon gapni o'rniga yaxshi gap aytib ko'nglini ko'tarib ketishim deydi. To'ppa to'g'ri. Nima ketdi insondan? Nima ketdi? Umidaxonim, bular bolaliklari haqida so'radik. Hozir aqlli yigitsiz, ko'rinib turibdi. Sahnalariga sig'mayapsiz. Bolalikda siz agar to'polonchi bo'lmaganingizda bugun Boburbek Arabbayev bo'lib Muxlislarga tanilmagan bo'lardingiz. Urushib tepishib bo'lgan-ku bolalikda. Urushib tepishib bo'lgan, keyin yana bitta yomon odatim bor edi. O'sha paytimda shu maktabga borgan paytimda birinchi oldin uyimdagilar 1 yil oldin maktabga berishganda, undan o'qimayman deb qaytib kelganman. Keyin boshqa maktabga berishgan 1 yildan keyin o'sha o'zim teng qator yigitlar bilan shu nima. Unda nima bahona bo'lgan? Keyin darsdan chiqardimda ketib qolaverardim. Shu misol uchun shu o'rtog'imda ko'rib qolamiz. Yoki maktabda o'zimizdan katta qarindoshlarni ko'rib qolaman, ularga ergashib ketib qolaman. Uydagilar endi u paytda telefonlar yo'q. Qidirib. Uydagilar qidirib kechki paytgacha shunday yurardilar. Yana aqlli bola ekanlar. Bilasizmi, Nozim opa, ijodkorlarda o'sha ijodiy salohiyat yuqori bo'lganligi uchun ham ba'zan aniq fanlarga qiziqishmas ekanda bu. Shuning uchun ustozlar menga o'sha o'qigin, nega bu fanga qiziqmaysan deb ko'pincha majburlashadi. Ba'zan bizni qaysi iqtidorimiz ustun ekanligini shu bolalikdan imkon qadar aniqlab olish kerak ekan. Va yana Boburbek bolalikda partalarni chalib qo'shiq aytib, hamma sinfdoshlarini yig'ib yurgan ekan. Ana. Shu men maktabda aytardim o'zi. Biz o'sha maktabga borib qiz qilib keldik hammasini. Biz sinfda 3ta bola edi, o'sha san'atkor bo'lamiz. O'sha payt bojalar guruhi rosa qo'shiq ashuralari, xibon bojalar va ashuralarini aytib, uchalamiz biz ham bitta guruhpa bo'lib chiqamiz deb niyat qilardi, lekin ularning orasidan faqat o'zim san'atkor bo'lib davom qildim. Qaysi qo'shiqlarni aytardingiz? Shu jida gullaganda, bahor kelib, jida gullaganda asalari qo'nar ekan gullarga, sevgi xumor salom sevishganlarga, ishlar qalay privet janonalarga. Biz yana bir chiroyli bir o'sha xushxabarni eshitib juda ham xursand bo'ldik. U paytda siz kela olmay qoldingiz aprel oyida. Xalqlar do'stligi saroyida katta konsert dasturlarini taqdim etdilar. Konsert taassurotlari bilan bo'lishsangiz albatta, siz kutgandek bo'ldimi, kutilmagan nimalar bo'ldi? Kutilmaganlar haqida eshitdim, uni alohida so'rab olaman. O'zingiz avval taassurotlaringiz, yaqinlaringiz yoningizda bo'lganligi va muxlislarni sizga, ya'ni bu dasturga nisbatan iliq fikrlar bilan bo'lishsangiz. Endi avvalambor Xalqlar do'stligi san'at saroyidagi konsert har bitta san'atkorni orzusi oldiga qo'ygan maqsadi, har bitta ijodkor san'atda ijodini boshlar ekan shu joyga qilib borib konsert qilarmiganman degan niyat bilan ijodini boshlaydi. Allohga shukr 6 yil deganda biz shu niyatimizga yetdik, albatta ijodiy jamoamiz bilan oldimizga qo'ygan maqsadlarga erishdik. Endi bu nafaqat o'zimni, ijodiy jamoamni ham, oila a'zolarimni ham, barcha yaqinlarimni ham, bizning muxlislarimizni ham kutgan kun edi. Endi biz uchun bu kutilmagandan ham ortig'i bilan bo'ldi desam, albatta bo'ldi. Necha kun bo'ldi? Bir kun. Biz 9-aprel kuni faqat bir kun tanlaganmiz. Tashkilotchilar bizga bir yil aloqaga chiqqan, o'zim qo'rqqanman konsert qilishga. Shu savolni bermoqchi edim. Qo'rqmadingizmi? Zal to'larmikan? Hali yoshgina yigit bo'lsam, necha yoshda bo'ldi bu konsert? 29 yoshimda. 29 yosh Xalqlar do'stligi saroyi uchun Umidaxon, u sahnaga chiqish o'zi emas. Shu men qo'rqib yurganman. O'tgan yil bo'lishi kerak edi. Qo'rqib yurdim, tashkilotchilar chiqadi, qilaylik dedi. Aka, qo'rqaman, odam kelmay qolsa nima qilaman? Yo'q, keladi. Shu ashulalar hit bo'lib turgan paytda bosib qolishimiz kerak edi. Oxiri ko'ndirishdi, lekin unga ular 2 kun qilamiz degandi, men lekin ko'nmadim. Bitta bu yil bitta bir kun ko'ringlar, agar xalqni sinovidan, shu imtihondan yaxshi o'tib olsangiz, 2 kun qilarmiz degan niyatda, lekin majbur sotildimi biletlar, majbur sotildimi, to'g'risi siz bilmaysiz. Bizga unaqa bo'lmadi. Yo'q, bizga unaqa bo'lmadi. Bizda qo'rqgan narsamiz, biz Ramazon oyiga tushib qoldik, o'sha Arafa kuniga tushib qoldi konsertimiz. U bilan eng qo'rqqanim shu odam kelarmikan, kelmay qolsa nima qilamiz degan narsa. Biz keldimi? Bayram bo'lganligi uchun. Men o'zimni nastroygami 70% muxlislarga tayyorlab chiqqandim, lekin oxirida bilet topisha olmay qoldim. O'zimizdan Qoraqalpog'dan. Ana shunday bo'lsin har doim. Qoraqalpog'dan kelgan yaqinlarimiz ham bilet topolmay kirisha olmay qoldi. Ularni yonida o'rtoqlarim bilan hali xafagarchilik biz davom qilyapti. Bor, xafa bo'lmang. Nasib etsa keyingi konsert dasturlarida oldindan harakat qilasiz. Bu gal kunlari uzayadi. Endi biz birinchi konsert bo'lganiga tushunmovchiliklar ko'p bo'ldi. Tajriba bo'lganda biz o'ylaganmiz
do'stlarimizga boraveringlar, joy bo'lar. Endi o'zimiz o'ylaganmizda. O'ylaganmiz, qarasak zo'r ekanmiz. Davom etamiz. Xuddi shunday. Davramizga yana bir ijodkorni chorlamoqchiman, Nozim opa, chunki bugun suhbatlarimiz qizigandan qiziydi va qaysidir ma'noda ijodiy bir hamkorlikka ham sababchi bo'lishimiz mumkin hozir. To'ppa-to'g'ri tengdoshlarimizni chaqirganmisiz? Albatta, ular qalban bizni tengdoshlarimiz. Demak, qarshi olasiz, Omonamon dasturida yana bir ijodkorimiz, betakror aktrisamiz, yosh bo'lishiga qaramasdan muxlislar orttirib borayotgan va keyingi paytda birozgina shov-shuvlarga ham sababchi bo'layotgan aktrisamizni chorlamoqchiman. Nozanin G'afforovani qarshi olasiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nozanim, xush kelibsiz. Haqiqiy Nozanim, Umida xonim, bilasizmi, insonni ismi ham uni kimligini ko'rsatib turadi. Albatta. Biz muxlislarimiz, ya'ni o'tgan dasturlarimizni yaxshi bilishadi. Nozanim xon opa singil Jo'rayevalar bilan birgalikda ijod qilishar edi, lekin o'tgan gal o'sha dasturlarimizda shunday bir mishmishlar chiqdi va bunga oydinlik ham kiritildi. Aslida Nozanin xon Jo'rayevalardan emas ekan, negadir ular bizni shu paytgacha aldab yurishgan ekan, nima maqsadda? Biz birinchi tomonni eshitdik, endi ikkinchi tomonni ham eshitmoqchimiz. Bu haqiqatlarning ortida nima bor? Va birozdan so'ng, ya'ni qisqa reklamadan so'ng bunga oydinlik kiritamiz va betakror qo'shiqlarni ham eshitish imkoniyati hali oldinda ko'p. Bundan tashqari mitvoylar sahifasi ham bor, o'tkazib yubormaysiz. Davomi juda ham qiziq bo'lib bormoqda. Marhamat, kuzatamiz. Aziz sadoqatli muxlislarimiz, hali hamon nigohlaringiz bizga qaratilganini qalban his qilyapmiz. Ular yetib keladi, ishoning. Chunki sizni mehringiz shunaqa o'tkir va chuqur, u to'ppa-to'g'ri qalbimizga keladi. Katta rahmat barchangizga. Biz esa aziz mehmonlarimiz bilan kechadigan suhbatni sizga taqdim etamiz. Dasturimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, bir savolga oydinlik kiritadigan bo'ldik. Demak, opa singil Jo'rayevalar. 3-chi singil edingiz. Nozanin, nima maqsadda bu ijod boshlangandi-yu, nega endi haqiqatlar oshkor bo'ldi? Endi mana haqiqiy oilam degan suratlar o'sha postga joylanyapti. Boshida nega bunaqa borini aytib, shunchaki guruh uchun qilyapmiz deyilsa ham bo'lardi-ku. Masalan, biz sizni haqiqiy singil deb o'ylaganmiz o'shanda. Hamma o'sha sizlarni bir-biringizga o'xshashingizni aytib, butun omma katta bir o'xshashadimi shu qadar? Ha, o'xshab ham ketishadi endi. Uchalovlari ham go'zal bo'lgan. Balkim green bir xil bo'lgandi. O'zi aslida, uni boshidan aytib beradigan bo'lsam, 2017-yil men xoreografik uchilishiga kirganimda, u vaqtda Ahad Qayumni uchadni sentrlari bo'lardi. O'quv markazlari bo'lardi. O'shanda Sarnoz opam dars berardilar vokaldan. Men vokal darsga borib kelib yurardim. Ulardan dars olganman. O'shanda qanaqadir bir-birimizga mehrimiz tushgan. Orada 6 yil ko'rishmay ketdik. TikTokdan topganlar, Instagramim o'sha vaqtda bor edi. 2 yilcha oldin like bosdilar. Rasmlarimga like bosganlar va xursand bo'lib ketdim deb yozdim ularga. Ko'rishdik. Mana shunaqa ideya bor dedilar. O'zlarining sinalari chiqolmaganligi, unaqacha qiziqmaganligi sababli qilamiz, shunaqa ideya bor dedi, o'tirildi, kelishildi, boshlandi. Biz o'zi boshida o'shancha bloger bor-ku, birinchi legendarni blogerlarda, birinchi boshlagan, blogerlar bor, biz ularga teng kela olarmikimiz deb tavakkal boshlangan bu narsa. Tavakkal boshlangan, bizni o'zi planda bo'lmagan, dal shunaqa yolg'on gapirish, albatta qachonlardir bu sir ochilishi rejada bor edi. O'zi bo'lardi, baribir yolg'on oshkor bo'ladi shu o'rinda.
من بز کوزت وات کلگه بز یاش کرب کوزت دگل دن ازور سر مختمن اتون که من دنام دن یالگان نم بوسیم قسم مقصد اتل سیم بر بر یالگان البته بز من قبولش نخواهم مگندیک نم من خواهم مگندیک بزلا من قبولش نخواهم مگندیم ورزیز مقصد بلند خلنه تو هر کنده ایش نزن خانه بز یخشلی طرفدار بگمز یخشلی بولش نخاله گمز یا یخشلی بولده نیگه گروه نه ترک ایدنگیز سیز خاخله دنگیز مو بونه یا که اولار خاخله ده من اوزم خاخله دم نیگه چونکی من اوزم قربان من یخشکت وامز قربان من سکین سکین منیم یوزم تنل واددم اوز یولم نه تاپشم کرده یا خونه سکی ایدیز مو بومده یا اونه کنرس بومده من اوزم قرنداشلرم تماندنم آنم تماندنم دادم اکیلرم تمام دنم ازم عائلم تمام دن تنقید کوچراشی باش لد. دیمک عائلانه تنقید دن باش کجا خبر کلاس سیکنده. ما ازم یکیلرم تنقید دن جدا قط آورم ازم. نم بولد البته مشهور بولم ازم یولن تاب کنده فرزند. آتانه مشمانه بولم ده فخر لنش نخخلیده. سیزیو رای با بول قلگندینگیز منم آتانم مشمان آتانم دب ایتشم خاله شده کرسو طولگی چکوامز چرایی آیلنگیز باری کن اکنگیز، اپنگیز، آنگیز، دادنگیز کاری دهی کن لره شنکه گوزال آیله اینده بویم اصل ده تربیه لیکن بگونگی یاشلرنه بعض بر خاکش انتریگه دیله دیو شنکه شو بلن در رو کم رب آلش دیمین اوزینگیز هم مشکل بوله آلسی کم باشد اینده کیم آمد کلده کیم یک قایست آمده آمد برلده بو خدا دن آمد سیدگه برلده ما و قایست طرفده اینده کتوات خدا گشکر سریال کلیپلر سریال کلیپلر بلوگرلیدن چک کتده دیگن گپل اشتم بلوگرلیدن چک کتمادم مدلیک آپا سینگلگی کرشم نه آلدم باش لنگه اوز نازدن منه باشده اتا و ننگیزن خبرلار بولگم و بو یالغان باش لنگه نده اولر رخصت بیرشگم یا که سیز اولردن سورم استن بو اشنی باش لگم بس اتوان منو بس بونرسن توکل باش لگم بونرس بونخه دوام اتب که داده دب اولمه گندیک بونخه کترلب که تمز دب اولمه گندیک تورسی آنم اینده هیچ کیم ات میده چونکی من کنجه فرزم بگنم اوچون ارکتای بگنم اوچون هر دایم کنیم یه قرش کن هر دایم من مدسم شو بوب که گن نمه خالسم اوشنه خفه بولش مدمه؟ اینده خفه بولشده قرب تروب دلار آنه جانگه خفه بول دلار آنه اینده اولارن یقین راق تنشتر ایمانه حقیقی اتانه انگیزنه آیل انگیزنه بز از اصل سخندریالیمز سرخندریانه دینو شهر دن من اشیاد تغلب کتب بگم من 2016 یل خرگرفی ایتسکی اوچیلیشگی کرگم من تاشکنگی 16 یل دن بیرو شد دن من آراده کارانتین بگم وقتی 2019 یل بر یل چه سرخندریاده یشدم اتان انگزه یاده یششد اتانم او یاده یششد اما بو یاده اما بلن یشیم اون انگزنی کسب لاره اتان انگزنه اونم کسب لاره بیزنس ساخته که اتکاله از مزد سخم از بار، از مزد ماتریال یه خلاص سخ بار. دادم کاری ادش لیدلر، آش مکتب که کریانم نکین، آش یلی که اتکاله سه کزیل دن بر کاری ادله. اول انجیز نه همین آتو چون مسافرچیلیک تیورپتلر، بدان که آدالر مز، یعنی فرزندلر نه بلی مالش چون تعلم تربیاسی چون آتانالا امیده خان بخشیده قلد اوزنه و یعنی من نازنن خان اجتماعی تر مقلرده کزتشکی حرکت کلدم اینستاگرام صحیفه سده 200 دن آرتا قبونه چیلر اینگیز بار زیاده مدرخیم و دی کت استازن شاگرده گوزل رقاسه مخلیسلاره شونه که سیبب ایزاخلار یازشیبده رقاسه بولگن اینگیزده هم سیز تیز مشکور بولرد اینگیز سلیست بولرد نیگه رقص یولده که مدیزاسه من بر یارم یل چه بخار انسامل ده اشلدم استاز قولرده اوسه گسترولگی بارب گلدی من اوزم خاله بودتن که مدم لیکن نیگه نما سالغم قط کلمه سالغم کترمده نیگه گوزال یاش گیمه سب بسال اوزده چونکی من پرفسیونال رقص بلن شغلنگنم سببلی فیزیکی qanaqadir nagruzka bo'ldi. Jismoniy. Jismoniy ham. Jismoniy nagruzka bo'lgani uchun majbur bo'ldim ketishga. Oson bo'lmagandi? Yo'q.
endi ustozlar shunaqa, chunki ularni meni shaxsan ona sifatida xursand qilgani gullar bilan, shirinliklar bilan ustozlarini tez-tez yo'qlab turar ekanlar. Bu ham bugungi ba'zi yoshlarga ibrat, ustozni aslo unutmagan bu qiz. Albatta. PR qilsa ham yaxshi taraflari ko'p. To'g'ri. Yo'q, to'g'risi PR-ga muhtojlik joyim yo'q. Samasa bo'y bo'lib ketdi bu narsa. Albatta, Bobur, mana shunaqa paytlar bo'ladimi? Hech sizni psixologga borish ehtiyoji tug'iladimi? Ha, menda bo'ladi. Ko'p bo'ladi. Shunaqa energiyasi ko'p odamlarda ham bo'ladimi bunaqa holat? Menda ko'pincha charchoqlar bo'ladi. Tushkunlik kayfiyatlar bo'ladi. Mana sababi biz xalq xizmatida yurgandan keyin har kuni har xil odamlar bilan to'qnash kelamiz. Ko'pincha asabiylashamiz. Endi ijod ustida ham har xil ijodkorlar bilan ishlaymiz. Masalan, kimdir uni tushunadi, kimdir buni tushunadi. Siz o'xshamaysiz tushkunlikka tushadiganga. O'ylab o'tiribsiz. Mana o'tirganda ham o'tira olmayapsiz. Bir xil biz aslida. Masalan, uchun shunaqa paytlari bo'lgan, ichimdan yig'lab turganman, lekin xalq oldiga chiqib kulib ashura aytgan paytlarim ham bo'lgan. Bu fidoyilik kasbiyati. Albatta, men o'z ishimni yaxshi ko'raman. Bitta joyim og'risa ham, o'sha mikrofon qo'limga tekkap-tekkap sahnaga chiqqanda bo'ldi, hammasi unutiladi. Aytmay turing, bitta savol beraylik. Onangizni yaxshi ko'rishingizni ayta olasizmi yo'qmi? Ha yoki yo'q? Yo'q, men yo bo'ldi, yo'q deyavering. Bo'ldi, yetarli. Keyin aytasiz. Keyin aytasiz. Nozanim, sizchi? Bu xastalik ko'pchilikda bor. Yo'q, men onamga ham, yaqinlarimga juda ko'p aytaman yaxshi ko'rishim. Demak, sizda ular bilan masofa yo'q. Yo'q. Mendan ham so'rang. Sizdan ishtirokchilar qatorida ayta olasiz. Shubham yo'q, siz ayta olasiz. Boshidan savol bering, yaxshilab savol bering. Nozmixonim Vohidova, aytingchi, siz ota-onangizga, yaqinlarga, umuman atrofdagilarga yaxshi ko'rishingizni baralla ayta olasizmi yoki orada masofa bormi? Shunaqa ham go'zal savol bo'ladimi? Bolalikda hech qachon ayta olmaganmiz, subordinatsiya chegara bo'lgan. Negadir yonlariga yaqin borib, shunday quchoqlab, nurli yuzchalaridan onamni o'pib olgim kelgan. Qila olmaganman shu. Qachon bu parchalandi bu masofalar? Mana hozir. Necha yil kerak bo'ldi bu uchun? Bu uchun 50 yil kerak bo'ldi. 50 yil nega kerak? 50 yil nega kerak? Nega kerak? Nega kerak? Nega kerak? Nega kerak degan savolga nega kerak javob beradilar. To'ppa-to'p. Ayni fursat davramizga mahoratli psixologimizni chorlaymiz. Siz ularni yaxshi bilasiz. Ularni o'sha ko'p maslahatlari bilan ba'zi bir insonlarning hayotlari mutlaqo o'zgarib ketgan joylari ham bor. Ularni mamnuniyat bilan davramizga chorlamoqchimiz. Beriladigan savollar bo'lsa, hozir berib olsangiz bo'ladi, bo'g'ir. Demak, Nargiza Sattorovani qarshi olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Rahmat. Va alaykum assalom. Sizlar bilan so'rashib olsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum barcha-barchaga, bizni kuzatayotganlarga xayrli tong va yaxshi kayfiyat tilayman bugun va hafta davomida. Bilasizmi, Umida xonim, Nargiza xonni adashmasam 10 yillar chamasi avval bir ko'rsatuvga taklif etib, ko'rsatuv tayyorlaganmiz. O'shanda qanday bo'lsangiz, hozir undan ham battar yoshab ketdi. Shuni ayting. Siri nimada? Siri. Hayot sevarlik. Sevib qoldingizmi? Buyam yaxshi omil hisoblanadi. Har xil faktorlar bor. Bittasini ayta olmayman, umumiy aytganim, umumiy aytishim mumkin bu psixologiya. Demak, Boburga sevgi kerak. Ha, to'ppa to'g'ri. Muborak opam hozir onajonlari, Muborak opam shikoyat qildilar. 30 ga kiryapti Umidajon. Shu ko'rsatuvga borganda xalqni oldida bir o'zidan va'dasini oling dedilar. Qachon uylanasiz endi? Endi shu konsertdan oldin, konsertdan keyin deb va'da bergandim, lekin va'dasidan hali chiqib qoldi. Endi ertaga konsert, indinga to'y, undan keyin tadbir, gastrol ketar misoli ertak. Ertaning ketidan kelib qolar shom. Faqat g'aflat ichra yotmagin yurak. Qaytib kelmas sira bu yoshlik ayyom. Nargiza xonim, Sattorova, bu savol sizga nega uylanmayapti bu yigit? Ayting, bunda uyg'oting muhabbatni. Nima kamchilik bor? Nega? Muborak xon opa butun vujudlari quloq bo'lib hozir bizni kuzatib turibdilar. To'yga aytish esingizdan chiqmasin, bu sababchi. Hozir aytib qo'yaylik. To'g'ri. Ketamiz Xorazmga.
همه نرسن از وقت ساعت بار هر بر نرسن از وقت ساعت بار هچان که انسان تیار بولگنه ده وقت ساعت کلگنه ده بوب قوگنه بلمی قولس بو نرسن ملگه آشکنه بلمی قولس بولرگه باقلق مز؟ یوک یقین آراده توی پوی یوک ما؟ قرنداش لده؟ من دم؟ یوک یالر نوالی اپسیده شو جو بار بار ایچکی خواخش خم بولش گرک که قچاندر استسه انسانوش استکلر گیقن لشده که خواخش بار خر دایم خواخش بار اویلیسیز بو انسان یا که باش قوادم وقتلی بولشنه بر یقن انسانو بلن وقت کیچرشنه خسیات لر بلن کیچر مل لر بلن بولشنه کیم گذر میخر کورساتشنه اون دن میخر و غم پرلیک آلشنه استمایی داده بایلیسیز البته استایی دلر البته لیکن فرزن دنگیز بولشنه خواهلیسیز اما اصلا وقت ساعت بار تورت ده سیخولوگ سیز حقیقی ریجلی هم بسیار البته خواهلیده و بگونگی موضوعیمزگی قیدسک من با برده همشنده خالت باریکن یعنی یقل لرگی، اتوانه لرگی شو یقین انسان لرگی یخش کورش لرنه آچیقدن آچیق ایتا آلمایدرار بو که با انسان لر یعنی بو که با تویغولر نیشرین چه ایتا آلمایدگرلر شو مسافه سقلیدگرلر جوده هم کوب آرامزده اینان بو آرقالی شو قیستر موفقیت لرگی ایرش آلمایدگرلر خم بار چونکه بو مسافه خم مجایده برخلش لیدیم یعنیم چه ایش فعالیت مزده خم، آیله ده خم قنچه اوشه سوزمال بو سنگیز، قنچه اوزیگیز یقن تو سنگیز خم مجایده اوشه یقن بولیب، یخشی بولیب باره ویرسیز بازان اوشه اوزنه چیت که آلد یعنی انسان لردن موفقیت لر خم براس یراغ را بولده چیکی نده دیماخشمسیز، xohlaymizmi yo'qmi baribir har bir muvaffaqiyat yoki har bir maqsadni qaysidir holatni his qilish uchun qilamiz o'ylaymizki mana shunga erishsam man qandaydir o'zimni his qilaman mana bunday bo'lsa man o'zimni qandaydir his qilaman aslida biz uchun maqsadlar qandaydir holat uchun kerak no lekin o'sha maqsadlarga oson erishish uchun mana shu formulani o'zgartirish kerak bo'ladi ya'ni uy joyim mashinam bo'lsa o'zimni shunday his qilaman emas اگر سیز حاضر اوشا نرسنگیز بومی تورید من اشو خالت که چال سنگیز مقصد لرنگیز جده یم تیز عمل گاشد اکس اینچا تیز کرسی بولش گیرک نما در بوسه من بختلی بوله من ایماز اگر سیز حاضر اوزینگیز نه بختلی خز قل سنگیز اوشا نرسه جده یم تیز عمل گاشد مقصد لرنه تیز و آسان عمل گاشنه سر اساسیسی شو و اینن من اشونده خالتنه خز قلشمز اوچون وشو یقلیک بول ماستیگه یقلارمونز که آتش قایدن یاش کورشمونز نه ایتال ماستیگیمونز یابغلیگیمونز زغالشمونز خلاقت بیاره مثلاً خالات نخس خالش قینه ماسکوزه لیکن نمیگه بون علاجیم نمیگه من حاضر وشو نرسن بوم استن طربم ازم نه یاش خس خلال میمن خب نگهش نکبول پول دادم حقیقت من اتیپس زور اتیپس چونکی حاضر من وزم دوست کن نرسن ایت بود ماشین مثلا شو کانسرت بودن من نیچیلی کت کن کانسرت میگن کانسرت بود که زیان شد کیفیت من 3 ایور گم میگن 3 ای دنکی نسترین نمیان آوردیم یش کانسرت آوردیم شکلی خریدم میگه چه یه نه اسبی لش باشکش اش آوردیم یش کانسرت دنکی هم مبلغ یاش بود کت کن من یه انگل ترت کن سیزده هم مبلغ بونی یکی منه نرگیز ستار را بزگه تکلیف ایدادلر البته بز یه نبر کرکلی جریانگی اعتبار کردمز اوندن سوان یسا سوالرن جوابن آیدلشترمز این دم متخصیص مصلحتی گه قلاق سالسز حرمتی مخلیسلرمز بونگی کنده اجتماعی ترماقلر آرقالی انترنت آلمه ده این ده فربگرلر هم کپایب کت ده سم آچق دن آچق نا طور بولمیده چونکی در آمد انگیز ناشر بیرمز بیت آسنگیز اشتقل بیرمز شنقه کب جوده هم کپ تکلیفلر بولده الدولر بولده و انا شو الدولرنه قنده قلب آلدندن بلش ممکن بو بارده متخیصیمز یخش مسلحتلر بیردلر اوندن آلدن کیفیتنه برکو دارمز بیت قوشق اشتمز بابر جانه این مشهور قلگن خم من قلب ده مناسب جای اگرلگن تویلرده کمده 30 مراتبه ایتر لدگن بیت قوشقلر بار
Tamara ajulamizni Andijonda. Andijondagi to'yda 32 marta aytgan. 32 marta. 32 marta, lekin Moskvaga borganda bitta ham Tamara topolmabsiz-ku. Ijtimoiy tarmoqlarda yozilishicha. Bilasizmi, yana bitta narsani aytib o'tib ketaylik. Ijtimoiy tarmoqlarda sizni ham kuzatdim. Siz aytayapsizki, yaqinlarimga mehrimni bera olmayman. Men muxlislarimga butun mehrimni beraman. Har bitta izohga yozar ekansiz javob. Bu haqda ham keyin albatta. Tamara qo'shig'i bilan Omonamo sahnasida Boburbek Arabayev kuylaydi. Omonamo. Bu Omonamo nomo. Bu Omonamo. Aziz muxlislarimiz, hammaga a'lo kayfiyat hamroh bo'lsin. Biz sizga ana shuni tilaymiz. Erta tongdan yaxshi kayfiyatda yo'lga otlanayotganlarga oq yo'l tilaymiz. Bizni tomosha qilayotganlarga tashakkur aytamiz. Savolning javobini eshitamiz endi. Boburbekni mana qiynayotgan holat, umuman hammani qiynayotgan holat. Nima to'sqinlik qiladi? Nima to'sqinlik qiladi? Aynan o'sha hissiyotlarimizni hattoki eng yaqinlarimizga ham sevgi izhor qilishga yoki bor mehrimizni, bor hissiyotlarimizni ifodalashga nima to'sqinlik qiladi? Aytmoqchimanki, bu muammo juda ham ming afsuski keng tarqalgan. Biz epidemiya ekanda bu. Bizni epidemiya desa bo'ladi, bu mentalitetimizga, madaniyatimizga, tarbiya olgan tarbiyamizdan kelib chiqqan holatda biz mana shunday yopiq insonlarmiz. Sababi alam, man xafaman. Mana shu alamzadalik, og'riq, qachonlardir kechirilgan og'riq, qaysidir vaziyatdan kelib chiqilgan, qilingan xulosalar bizni mana shu o'rtamizda qanaqadir to'siq, sovuqlik, masofa shakllanishiga ta'sir qiladi. Sababi nazarimda bu bitta omil bo'lsa kerak. Bu sharqona tarbiya, ya'ni masalan, shaxsan bizni oilada, umuman sharq oilalarida ko'pchiligimizni oilamizda ota-onalar bilan masofa katta bo'lgan, tarbiya qattiq bo'lgan. O'shanda bu bitta omildir, alamzadalik. Asosiy alamzada deb o'ylaymiz. Asosiy yagona omil. Bizga hatto ota-onamizdan xafaligimizni tan olish ham mumkin emas. Yo'q, endi katta bo'lganda 50 yoshdan keyin hamma narsa mumkin. Biologik 50 yoshdan keyin. Bizga hatto ota-onadan noroziligimizni yoki xafa bo'lganligimizni tan olish ham mumkin emas-da. Bu juda ham og'riqli. Katta bo'lib aqlimizni tanaganimizdan keyin tushunamiz, ota-onamizga oson bo'lmaganini, ular ham o'zidan kelib chiqib borini bera olganini, ortig'ini bera olmaganini anglab yetamiz. Qiyin bo'lganini, o'zi bo'lmaganini, ularni o'zini mingta tashvishi, kechirmalari, o'zi bilan o'zi bo'lganini va balki bolaga bola kutgan narsani bera olmaganini katta bo'lib tushunamiz, anglab yetamiz, lekin yoshlikda, bolalikda olingan og'riq bizni tark etmaydi. Hatto buni ratsional ravishda aqlan tushuntirishga, o'zimizga tushuntirishga harakat qilsak ham og'riq hissiyot qolaveradi. Albatta qoladi. Eng qizig'i mani oldimga kelib, keling shundan xalos bo'lamiz, bering menga alamni, bering, men ola olaman shuni desam, insonlar ruxsat bermaydi. O'ziga o'zi hatto katta yoshda ham qiyin ekan. Bu bundan voz kechish qiyin. Biladi zararligini, biladi uni ichidan vayron qilishini, biladi kasalliklarga, hamma muammolarga sababligini, biladi. Lekin bering menga shuni desam, bundan xalos bo'la olmaydi. Aytaymi nima uchun? Nima uchun? O'rgangan-da o'sha ham o'ziniki qilib olgan. Chunki bu juda ham yaxshi yoqilg'i hisoblanadi. To'ppa-to'g'ri. Bu yoqilg'i. Mana bunday konsertlar qo'yish uchun, katta narsalarga erishish uchun yoqilg'i kerak. Men ko'rsatib qo'yaman, siz hali afsuslanasiz. Bu ijobiy ekan. Men sizga isbotlab beraman. Ana, o'shanda, misol uchun, o'shanda bu ongsiz ravishda buni hech kim ataylab qilmaydi. O'shanda bolaligimda siz meni tanomadingiz, siz meni kamsitdingiz yoki kimdir meni ustimdan kuldi, sen eplonmaysan, sen odam bo'lmaysan yoki nimadir dedingiz, men sizga ko'rsatib qo'yaman. Ko'p holatlarda muvaffaqiyatni asosida mana shunday yoqilg'i bo'ladi. Xo'p, ota-onaga nisbatan ham shunday isyon bo'lishi mumkinmi? Ichki, albatta, albatta. Ongsiz ravishda demak, albatta. Buni his qilib, tan olib ham demak, o'zimizdan tan olib bo'lmaydi. Buni tan olish birinchi qadam. Buni tan olish birinchi qadam. Yo'q, men xafa emasman. Voy, nima deyapsiz? Ota-onaman. Voy, meni dunyoga keltirgan, men bilaman ular o'zidan voz kechganini. Men bilaman, meni oyoqqa qo'yish uchun ular nimadan mahrum bo'lganini. Bu ishlamaydi. Siz aqlan, hatto xafaligingizni ham tan ola olmaysiz. Lekin og'riq borligini hech kim inkor eta olmaydi. Bu qalbingizni tub-tubida bo'ladi.
Shuning uchun ham mutaxassis kerak. Chiroyli ehtiyot qilib, mana shu uni eng yashirin, eng nozik, eng og'riqli jarohatini yuzaga chiqarib, uni aksincha sevgiga aylantirish, uni qalbiga malham bo'lish uchun ham chetdan mutaxassis kerak. Shu jarayonda mutaxassis kerak ekanda, istalganiga qalbshunoslarga borib bo'lmaydi u masalada. Shu jarayonda hozir o'sha masofalarni parchalash mumkindir balki. Keling hozir sinab ko'ramiz. Imkon beriladi. Ota-onangizga yaxshi ko'rishingizni aytishga harakat qilib ko'ring. Muborakxon opa qarab turibdilar. Misol uchun o'tgan safar bitta ko'rsatuvda ham aytganman. Aytmoqchi bo'lganim, misol uchun bitta men xohlayman, misol uchun ko'rasiz shu bayramlarda, tug'ilgan kunlarda boshqacha bir tabriklarni qilib, shunaqa mehrlar deb. Yo'q, o'zim uchun-da. Mana mehr bilan ayting, hozir qarab turibdi. Ayting. Hozir ayting. Gapni aylantirmang, ayting. Onajon, sizni yaxshi ko'raman, uylanaman ertaga. O'shanchun ham bulardan psixolog chiqmaydi. Ularni majburlaydi. Kamera uchun. Keling, yo'q, kamera uchun emas, mehr bilan aytdim. Mehr bilan qani? Uni majburlab bo'ladimi? Uni sun'iy qilib bo'ladimi? Nargiza xonim, muqaddas kitoblarda ham aytiladiki, mehringizni bir-biringizga hayotligingizni tushunamiz, bilamiz, kitoblarni bilamiz. Nima qanday qilish kerakligini bilamiz. O'zimiz psixolog bo'ldik. Aytasizmi, yo'qmi? Ayting. Ya men Nargiza xonim aytirsin. Men sizga bir narsani aytaman. Aslida mana shunday eng alamzadali farzandlarda eng ulkan mehr yashiringan. Yashang bor ekansiz. Aslida. Lekin o'shani ustidagi o'sha betonlar, o'sha qalbni ustidagi bosilgan narsalar buni namoyon qilishga xalaqit beradi. Shuning uchun xohlasangiz ayting, xohlasangiz aytmang. Gap quloq solmang. Xo'sh, qani? Onajon, Adajon, sizlarni yaxshi ko'raman. Jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Salomat bo'linglar. Aslida sizning o'rningizga men aytaman. Qadrli ota-onalar, farzandingiz sizga siz kutgan so'zlarni ayta oladimi, yo'qmi? Biling, ularni qalbida, ularni yuragida shunaqa ham ulkan sevgi va mehr yashiringanki, yashang. Bu juda ham katta. Agar uni ifodalay olmasa, agar uni ayta olmasa, bu yaxshi ko'rmaydi degan emas. Aslida mana shunday farzandlar ota-onasi uchun jonini berishga tayyor. Lekin ayrim holatlar, ayrim vaziyatlar, balki bunga vaqt kerakdir, balki qandaydir vaziyat sabab bo'lar. Bir kun mana shu vulqon otiladi. Mana 50 yil kerak bo'ldi ki. Har doim shuni aytib yuradigan farzandlarchi. Muammo yo'qmi? Sizda muammo yo'qmi? Yo'q. Demak, sizda muammo yo'q. Bo'ldi. Hamma yana bir jarayonda amalga oshiramiz. Nargis xonim, bilasizmi, hozir borganimda onamni quchoqlab olib o'tib qaytib o'paman, bilasizmi? Har o'pganimda rahmat bo'lam, rahmat. Hattoki onalar shu narsani ham shunchaki qabul qilishmaydi-da. Shu yotqizib olib o'pkim keladi-yu, lekin qiynagim kelmaydi. Chunki o'sha narsa aytganingiz uchun qiynoq emas aslida. Bu onangiz uchun qiynoq emas aslida. Yo'q, qiynoq emas, xursandchiliklaridan rahmat deydilar. Sog' bo'lsinlar. Har bir farzand ota-onasiga yaxshi ko'rishini, ularni borligi eng katta baxt ekanligini aytishga kuch topsin deymiz. Hech qanday to'siqlar menimcha bu kabi mehrni to'sib tura olmaydi. Siz bunga qodirsiz. Bugunoq, hoziroq ayting. Uzoqda bo'lsalar qo'ng'iroq qilib ayting. Biz esa yana bir jarayonni, qiziq jarayonni amalga oshiramiz. Ya'ni Bobur va Nozanin uchun tayyorlangan jarayonimiz bor, savol javoblarimiz. Bittasini tanlashingiz kerak. U yoki bu. Kelishdikmi? Bobur, sizdan boshlaymiz. Diqqat qilasiz. Boburbek, umid uchquni ko'krak nishoni oldingiz. Shu haqda ham qisqacha bir ma'lumot bersangiz, u nima uchun berildi? Undan so'ng men savollarni taqdim etaman. Endi yurtboshimiz tomonidan bizani 30 yoshga to'lmagan yoshlarni muvaffaqiyat uchun taqdirlash nimasida. O'sha Qoraqalpog'iston Respublikasida yoshlar qatoridan men ham shu nima taqdirlash. Muborak bo'lsin. Endi o'zim har doim bir 4 yildan berimi Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist uchun o'sha o'zimni nomzodimni qo'yib kelaman-da. Qo'yil, ana shart bo'lsin. O'tgan yili shu umid uchquni ko'krak nishoni bilan taqdirlangan. Bu yil xudo xohlasa niyat qilib turibman. Orden ham oldingiz-ku? Orden ham oldingiz. Tabriklaymiz. Yaxshi kino yigitimiz. Mukofotlar muborak bo'lsin. Siz sig'mayapsiz. Chiqing tezroq. Diqqat qiling. Beruniy yoki Toshkent? Beruniy. Xo'p. Bir mavsumda tinimsiz to'y yoki Xalqlar do'stligi san'at saroyida 5 kunlik konsert. Endi o'zi aslida ijodkor sifatida agar
مثال چون نمی بله دیگه مثلا من کنسرت تلردم اگه من پرودوسرسی مرکز بوده ایجاد کردن لیگ من مجبور من توی تلر که سبب من ایجادم هم من هست پول بلند همین لرشون خب یکر ما ساعت لیگ خصوص کن یا کی قول انگیزن چی من چقب کت کنی یخش رام بونی وزیگه او یا کی بو من خصوص کن که بجاز 3 ساعت خوله بیرم خب گولینور یا کی سیوینچ اسماعیل بر گولینور قرض بیرش یا کی قرض آلش قرض بیرش یخش رام میری چون اولر سیدن ایجادی همکارلرینگیز آزاد شکرالایف یا کی محمد علی آزاد شکرالایف نازنن کلیپ که تکلیف کلش یا کی برگه واز چشش کلیپ که تکلیف کلش این در نازنن خاندنم سوریلیک رقاسلیک یا خود اکتریسلیک سالغم در شکرگنده رقاسلین تلر رحمت بینامن کلیپ در صورت کشش یا کی شاخرخان نکی در شاخرخان هایه شای 10 سانتیمتر بوی از شو یا کی بطور عمر شو وزنده خالش بطور عمر شو وزنده خالش بویم نه هیچ کنکه کمپلکسی میوم شکایتی گزی و رحمت شاخرو خمدامف یا خود شهزاد سلطانف نیکی از آقای دنیست شاخرو خمدامف هایه شای رحمت تلفن سنب خالش یا خود باش یارلش اوه تلفن سنسن یگرمه ساعتلیک uyqusiz kun yoki qulingizni chivin chaqib ko'karib ketishi من to'g'risi bilmayman uyquni rosa yaxshi ko'raman mayli chivin chaqa qolsa men uxlamayman rahmat ovqat pishirish yoxud idish tovoq yuvish ovqat pishirish yoqada rahmat boburbekni klipida rol o'ynash yoxud majburan vals ketish klip siz ham xohlamaysizmi yo'q endi baribir ana va'dani oldik va'dani oldik eng muhimi bugun bu lahzalar muxlislarimizni kayfiyati uchun taqdim etildi yana bir qiziq holat bo'libdi bobur konsertingizda boshqa birovni kiyimini kiyib chiqib ketibsiz sahnaga boshqa bir begona yigitni shimini kiyib ketibsiz o'zi ham shikoyat qildi shu yigit shunaqasi ham bo'ladimi o'zi oldinlar shu ko'rsatuvlarga yo bironta joylarga bo'lsa endi bizadan ko'pincha qiziqarli holatlar so'rayman kam unaqa holatlar bo'ladida کنسرت‌ها دم آورد، کنسرت باشندش کرده، این دو تاپولان باشند، من کیم دارم، من مشتریشم کرده، این دختر دائما بالا تهر لب تر داده، شاگرد دارم بیرد داده، شوند ما کفش، کلارم دوست دارم، تهر نمی‌آمد داده بسپار، یو بیرد، من شوند کیدم، از کنسرت ها، برندس بلوک تاشو لایت می‌روم، کاری من کوپینچا شو، کوپینچا تار کیم شم لرن کیست یا شکر من، کاری من از یه کینگ راه ده، بویم از اون راه. دیزاینر ده اتیمدن یه ما گروه بیاد من نمکی من رخ داده لرم نیگه من رخ تکی داده شو رخ تو گذاه برندش بلوک تو گذاه تو گذاه کنده که یانم دگی ارتاقم کیل تسان داده شو ارتاقم ده شما نکیب گیت مادین لب کراسم بیت من اشلم ده لینتا بارده کراسم من اگه ده لینتا یه ده من برای یکنچ بلوک تو دویت ات چکیره بگن سنت کار اکیم زش شما نکیب گیت کنده خویل بازیت ات مخلارم برمش شم خدرب یورتیم سخنه گشش سنت شنقه فیدایلیک نه طلب قلده یارم ده تشلب کتب علماشترب کلشم ممکنه ده لیکن تاموشا بینن مخلیس لرن حرمتی یول قویمه ده هر خنده ای وزیعت ده دارم لیکن اوزو قبل مگم من ده چرچه من امیده خواه وقتمز بارم بر سوال بارده ده یا خوشقه بیرمز من قسقه چه بگون دنگسالر کنو دیب ایلان قل دی اشتراکچلرمزدن سوریلیک چه بلارن حرکت لردن شش لردن او جهت نکور می‌کنند. این نقص نرگیزه خون جیم طرب آلولیک لرنده بلد ری ابتدا لرکوز لرده. دنگسالیک بعضان سیز لرگیم خاصمه. لکن نازنده نبراز دنگسالی بیشتیک. ای از تورش یاسیس. بولادش نقوازیت. بردن یه چیزی. یعنی چی حرکت کرد؟ بولادش نقوازیت. بربر مرال نی. اینکه آدم چرچپ کرده. او شو وقت خم نرسن. روح اینگیز چرچپ کرده. شونه تشیمنده شو پتالوک قرب یادم هیچ نرس خمیم من تلفون گیم قرب میمن قنچه منگ وقت کری بسو شو وقت اوش سیتواتی دن اوش نمدن چکیت چون حالتن چکیت چون اوشن چه یادم من کین ارنم نترمنده ایشم توختگین جایده دارم خواهی متخصیلر ایچیشتی اولار تغری یلده یکرلر لیکن لیکن فرق دای وزیعت دخم تو ما پسیخولوگ حاضر گیاشلر نرگیز خانه پسیخولوگ بلا اشلگم من دیم اشلگم نسیز
من اوزم چون هیچ کجا اوزم نه کانک من گم اوزم خردم دنگ است اوزم کوی من دیگه آنوم اطرافم دیگه ور تو لارم بیچاره دیجیم هم لیکن حالی هم سانه دنگ است ایبو گرین دیدم من کوبن چه سا کنی که 8-4 ساعت لب خلب کوبن چه اشتیم هم ده نشده دنگ سی ماست سرم آن جو من بیت کش ساکن ده هم من ارسانه قطع شدیم گیره دیدم بلو نده بو ترش لنده سز نه جواب اینگیس بزن تربیه بلن دنگ سی بول بول ادم زاوکن تربیه بلن ممکن مسته یادش ممکن مس وقت تو کی تبت بیکارشی وقت یوخ مدر خطرش کره حرکت تبلش کره اشلی سیز دو زینگیز نه کوی میسیم کوی میسیم بولین دنگ سیز بو تربیه شنا خالین گیم قان قانم زگی سینگیم دائم مدر بلن بند بولش مس کره لیکن ایت مخش من کی دنگ سالیک این زور خصلت لردن بره و دنیا دگی بارچ اختراع لردن دنگ سالر بوده فقط ناتور چین پارمای خورماتی مخیستر مس دنگ سالیک نه yengganlar ham muvaffaqiyatni albatta egasiga aylashadi. Aynidan hurmatli dangasalar, o'rningizdan turing, yaxshi bir qo'shiq bo'ladi. Mazza qilib raqsga tushamiz. Qani ketdik. Marhamat. Qaranı gördüm Gördüm, gördüm, nən gördüm dağda Mən şu gün rənanı gördüm Qaşları qaranı gördüm Gördüm, gördüm, nən gördüm dağda Mən şu gün rənanı gördüm Bağlarda sunanı gördüm
Bunday qonishdan keyin ishchanlik kayfiyati o'n emas, nazarimda 1000% Nargiz xonim o'sib ketadi. Aynan omon-omonni ko'rganlar sizlarga rahmat va bizga ham rahmat. Shunday ishtirokchilarga rahmat. Taklif etganimiz uchun. Ishtirokchilarimizga, ya'ni bizning aziz mehmonlarimizga alohida rahmat. Siz bilan bugungi tongimiz chiroyli bo'ldi. Muxlislarimiz uchun atalgan har bir dasturimiz bizni qalb qo'rimizdan, mehrimizni bulog'idan hozirlanadi va albatta har tonglarda bizga hamroh bo'lasizligiga umidamiz. Har biringizga ulkan zafarlar hamisha hamroh bo'lsin. Yana omon-omon tonglarda omonlikda didorlashguncha omon bo'ling. Omon bo'ling.